Hayat sizge imkoniyatlar beryapti mı? Demek siz şunga munosibsiz. Assalomu alaykum hurmatli muxlis. Bugungi yulduzli oqshom mehmoni qo'l jangi federatsiyasi raisi o'rinbosari Baxtiyor Mirzaqulov bo'ladi. Baxtiyor, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz bir necha yildan beri, yanglishmasam, bolaligingizdan beri sportdasiz. Sportda nimalarni o'rgandingiz? Albatta, yoshligimdan sport bilan shug'ullanib, shu qishloqda yurgan vaqtlarimizda shu karate kitobini olib, shu rasmlarda o'rganib, qo'limizdan kelguncha musobaqalarga shu chiqish orzusi bo'lgan, shu televizorda ko'rgan sportchilarga havas qilgan holda sport bilan shug'ullanib, shu karate sport bilan shug'ullanganman. Albatta katta bir natijalarga erishgan bo'lmasam-da, shu O'zbekiston chempioni, O'zbekiston kuboklarida g'olib, xalqaro turnirlarda sovrindor bo'lganman. Albatta bu sport bu insonni juda ham bir yaxshi taraflama, bir tarbiyalaydi deb o'ylayman. Albatta bu sportchilar bir oldiga o'zini oldiga maqsad bilan bugungi musobaqada g'olib chiqishim kerak va chempion bo'lsam, ertangi musobaqada bu chempionlikni saqlab qolish uchun har bir kunini, har bir vaqtini o'zining soatlarigacha bular shu ustida ishlaydi. Umuman karateda nimalarni o'rgandingiz? Karate bir shunaqa sport turiki, tartibli, ichki kuchlarni tarbiyalaydigan bir sport turi bu. Albatta, ruhan tayyorlaydi insonni. Har bir yaxshi kun, yomon kun bo'lib qolishi mumkin, lekin bu sport bilan shug'ullangan odam yaxshi kunda ham, yomon kunda ham o'zini tuta bila oladi. Qiyinchiliklarda ham bu qanaqadir bir madad beradi. Sportda bo'lgansiz, bugungi kunda ham sportdasiz. Umuman qo'l jangi federatsiyasiga keldingiz, biroz katta o'zgarishlar bo'ldi, jamoada yaxshi natijalar ko'zga tashlandi. Buni sababi nimada? Albatta, o'zim shu sportchi bo'lganimdan keyin, sportda shu faoliyatimni to'xtatganimdan keyin ozgina sportdan chekinish qildim. Chekinish qilib, baribir shu sportdan ketolmas ekanman, sportga yana qaytib keldim. Shu karate federatsiyalarida rahbar bo'lib ishladim. Mana hozir bugungi kunda shu O'zbekiston Respublikasi huquqni muhofaza organlar qo'l jang federatsiyasi raisi o'rinbosari bo'lib ishlayapman. Albatta, umuman sportning eshigini ochmayman. Shu o'zim uchun, sog'ligim uchun shug'ullanaman, sportga qaytmayman deb ketganman. Lekin yana shu o'zim ichimdagi sportga bo'lgan muhabbatimmi, sportga bo'lgan bir juda ham qiziqishim sabab bo'ldimi? Yana meni shu takliflar bo'ldi, nechta takliflarni rad etdim va oxiri majbur bo'ldimki, o'sha qo'l jangida o'sha meni yordamim kerak bo'lgan ekan, inson sifatidan ham o'sha joyga o'sha sport turini ko'tarish va O'zbekistonda qolaversa jahonda bu sport turi bilasizmi, nimasi bilan ajralib turadi? Mana sport turlarimiz juda ko'p, lekin bu qo'l jangi bu huquqni muhofaza qilish organlariga kadr tayyorlab berish mana bugungi kunda tinchligimizni saqlayapti bu insonlar. Bugungi kunda mana soat kechasi 11, 12, 1 gacha ishlasak ham yurtimiz tinch, xalqimiz tinch uxlaydi. Mana shu oxirgi mana shu 3 yil 4 yillar salkam 500 tadan oshiq sportchilarimizni har xil davlat xavfsizlik xizmatiga, Milliy gvardiya, ichki ishlarga, mudofaa vazirligiga shu organlarga bizlar yetkazib berdik. Sportchi bo'lganingizda o'zingizni jamoangiz bo'lgan, do'stlaringiz bo'lgan. Mana shu do'stlar bilan bugungi kunda ham aloqalaringiz bormi? Bormi do'stlaringiz? Albatta, bizlar shu o'zim shug'ullangan vaqtimda do'stlarimiz bor edi. Bizlar har shanba kuni bizlar yig'ilardik, o'zimiz ustimizdan ishlardik. Ba'zi birlari chet elga ketgan, ba'zi birlari ozgina aloqamiz uzilib qolgan, lekin baribir sportdagi shu o'rtoqlarim bilan gaplashib, sportchi bo'lgan davrimiz boshqacha baribir. O'chirib ham tashlab bo'lmaydi. Bu sportchi bo'lgan vaqtimizda shu trenirovkada bilasizmi, bizlar shunaqa narsani kelishib olardikki, bizlar 15 kishi edik. Har shanba kuni shu trenirovkada bo'lardik, keyin yana yig'ilib shu o'tirardik. O'shanda bizlarda bitta shiorimiz bor edi. Zalga kirganimizdan keyin
shu trenirovka jarayonida bizlar bir-birimizga do'st emas edik. Agar do'st bo'lganimizda bizda o'sish bo'lmasdi. Mana men o'rtoqlarim jahon chempioni bo'lib keldi. Osiyo chempionlari bo'lgan. Men o'zim ham qatnashganman, men endi bu narsa nasib qilmagan. Lekin agar shu narsani biz agar mashg'ulot davomida qo'yganimizda o'sha o'rtoqlarim chempion bo'la olmasdi. O'shaning uchun o'rtoqlarimiz hozir ham aloqamiz bor, gaplashib, maslahatlashib, endi sport ichidamiz, bir xillar sportidan chiqib ketgan, maslahatlashib turamiz. Do'stlaringiz, eng yaqin do'stlaringiz kim? Ayta olasizmi? Mening eng yaqin do'stim bu karatedagi hozir Yaponiyada ishlayapti, Ilya degan bir o'rtog'im bor edi. Juda ikkalamiz qalin bo'lib ketdik. Ikkalamiz ustimizdan juda ko'p ishlar edik. U meni xatomni aytardi, men uni xatosini aytardim. Ne hozir lekin o'rtog'im bilan yozishib turamiz. Aytishadi-yu, hayotda do'stlar ko'p, lekin do'sti ham do'sti bor. Sanoqli. Bilasizmi, men shunaqa bir insonmanki, hammaga ishonib ketaman. Hammani o'zimda ko'raman. Hech qachon sirim yo'q. Hech qachon bir insondan do'st bo'lib biror narsa foydalanish degan narsa yo'q. Hammani o'zimda ko'raman. O'shaning uchun ko'p hayotda ham qoqilib qolaman. Qoqilganimda bitta narsani o'zimga keltiraman. Mayli. Xudo bori tepada deyman. Boshqa yomonlik qilishni xohlamayman. Insonlarga yomonlik qilish degani men uchun juda bir vahshiy bir yomon so'z bo'lsa kerak bu. Juda ko'p qiyinchiliklar ko'rdim. Sportchi bo'lganimda ham qiyinchiliklar ko'rganmiz. Shunaqa vaqtlarimiz bo'lganki, men Surxondaryodan kelib Toshkentda yashagan vaqtlarim shunaqa vaqtlarimiz bo'lganki, trenirovkadan keyin mablag'larimiz yetmagan ovqatlanishga. Lekin sabrli, toqatli bo'lib, o'zimiz ustimizdan ishlab, yaxshi bo'lib ketadi. Mana bugungi kunda sportchilarimiz oladigan bo'lsangiz, hamma sharoit yaratilgan. Mana juda ko'p chet ellarga chiqamiz. Albatta, bu yerda boshqa davlatlarda bunaqa sportga e'tibor berilmaydi. Bizlar eshitamiz, mana qo'shni davlatlarda olaylik, mayli uzoqqa bormaylik, qo'shni davlatlar, rivojlangan davlatlar. Bizlar gaplashib, yo'q, bizlarga unaqa e'tibor yo'q. Bizlardagi bo'layotgan e'tibor aytsak, ular bizlardan ertak eshitayotgandek bo'ladi. Mana bitta misol bo'ldi. Bizlar ikkinchi federatsiya EBF International Buda federatsiyasi bilan ishlaymiz albatta qo'shimcha. O'sha yerda butun Yevropa davlatlari qatnashadi. Har bir musobaqadan oldin ularda konferensiya, kongress bo'ladi. O'shanda turib men O'zbekistondagi sharoit, O'zbekistondagi narsalar gapirib berganimda yig'ilishdan kelib mendan kelib so'ragan. Shu aytganlaringiz rostmi? Haqiqatan ham O'zbekistonda shunaqa narsa bormi? Sizlarda juda ko'p sportchi. Men aytdim, mana ko'rasizlar, yaqinda bizlar dunyo bo'yicha har bir sport turidan faqat birinchi o'rin uchun kurashamiz. Bizlar medalga kelmaymiz, biz oltin medalga kelamiz. Men ular O'zbekistonga taklif qildim. Bir ikkitasi keldi, ko'rdi, keyin hammasi tan berdi. Professional janglar, havaskor janglar, chet ellik siz aytgandek sportchilarni kelishi shu narsa kerakmi biz uchun? Bir 28 yil, 29 yildan beri sport sohasida yurgan bo'lsam, endi ozgina urgandim. Endi bu urganganim bilan men hali urganishdan to'xtaganim yo'q albatta. Bilasizmi, agar mendan bir shu savolni beradigan bo'lsangiz, O'zbekiston sportini rivojlantirishning birinchi yo'li nima deb aytganda men bitta masalani gapiraman. Birinchi yo'l O'zbekistonning xohlagan sport turi bo'lsin. Bu olimpiya sport turlarimi, olimpiyaga kirmagan sport turlarimi? Birinchi navbatda chekka joylardan haqiqiy iqtidorlarni olish.
Haqiqiy chempionlar bu chekka joylarda. Biz nima uchun chekkada o'tkazamiz? Toshkentda xohlagancha o'tkazishimiz mumkin. Toshkentda hamma federatsiyada harakat qiladi Toshkentda o'tkazishga. Bu odatiy hol bo'lib qoldi. Mana ertalab turib nonushta qilasiz, bu odatiy hol. A chekka joylardachi, chekka joylarda biz yoshlarni sportga jalb qilish. Mana shu qo'l jangini oladigan bo'lsa, O'zbekiston terma jamoasida faqat viloyatli bolalar. Butun jahon hozir biz bilan hisob-kitob qilyapti. So'rayapti, oldin qayerda edi bu komanda? Sizlarda o'tkazilayotgan musobaqalar mana o'zingiz guvoh bo'lib turibsiz. Shunaqa bir tashkillashtirasizlar. Mana yaqinda shu Buxoroda bo'lgan musobaqalar. O'zbekiston milliy teleradiokompaniyasi sport telekanali Buxoro shahrida professional qo'l jangining R1 yo'nalishida ajoyib kechani tomosha qilish imkoniyatiga ega emas. Demak, birinchi raund reglamenti eslab o'tishimiz kerak. 2 raund 5 daqiqadan. Shahboz Tursunov jangni yakuniga yetkazish arafasida turibdi. Mana Buxoroda bo'lgan musobaqada mana shu Falko keldi, butun shu yakkakurash sport turlari hammasi bu insonni taniydi. Men dedi bir 70 tadan oshiq davlatda bo'ldim dedi. Men shu gaplashdim bular bilan. Lekin dedi, 70 tadan oshiq davlatda bo'ldim. Birinchi marta bunaqa mehmon do'st xalqda oliy darajalarda tashkillashtirilgan sport bayramini bunaqa tomoshabinda ko'rmaganman dedi. Bu Buxorodagi gap, bu Braziliyadan kelgan sportchining trenerining gapi. Ladies and gentlemen, please welcome to the red corner our special guest from Brazil, Marco Falcao. Buxoro yo'lbars azizlar, qarshi oling Muzaffar Uch round. Chap gol. O'n xil cross zarbasi. Chiqib ketish kerak mana bu yerdan. Partada ko'raylik Rajabovni. Partada albatta. Oyoq zarbasi qora qismiga. Juda og'riqli va bu to'nafik kadr jo'mushga keldi. Jang referisi bahsni to'xtatishi lozim. Va bu g'alaba, qadrli do'stlar. Nakaut bo'ladi. To'p burchagiga o'tib jang olib borgan Buxoro o'g'loni Muzaffar Rajabov. Va 4-iyul bizlar shu prezident kubogini bizlar har yili qiladigan qilganmiz. U yerda germaniyalik shu har xil aralash janglarda tushib yurgan sportchi menga aytayaptiki, agar Germaniyada eng iqtidorli mana bu MMM deysizmi, UFC'lardagi yulduzlarni chaqirsak, o'shandagina 4000 yoki 5000 odam yig'iladi deyapti. Lekin bugungi kunda deyapti 15 ming yaqin odam turibdi sizlarda. Bunaqani birinchi marta men ko'rishim deb shokka tushyapti.
ochilish kerak o'rtacha sinigun to'xta. Kub Liga, Professional Liga se oxirgacha qayla olsa agar hozirda bardosh beryapti. Yuriy Kevich jang muddatdan avval yakuniga yetmoqda. O'zbekistonni ko'rsatish. Bizning ajdodlarimiz kim bo'lgan? Mana bugungi kunda butun jahon O'zbekiston tan olyapti. Qo'l jangi bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi o'smirlar, yoshlar bugungi kunda dunyoda kuchlilar qatorida e'tirof etilyapti. Birinchi navbatda iqtidorlar tanlab olish. Hech qachon bu sportchilar ichida bu mani qarindoshim, bu mani og'aynimning o'g'li yoki bu bir qanaqadir bir katta odamning farzandi deb olish kerak emas. Iqtidorlarni bu yerda yig'ib olib va ularni sportchilarga to'g'ri yo'nalish berish. Hech qachon sportchilarni misol uchun tayyorlantirib turib, bu O'zbekiston chempionati bo'lganiki saralab olgan sportchilarni keyin yana bularni bizga saralab olib, har bittasiga individual shu mashg'ulotlar o'tkazib, yoshlarimizga katta e'tibor beryapmiz. Chunki bular bizning kelajagimiz. Mana shu yoshlar o'rtasida bugun jahon chempionatida ham O'zbekiston terma jamoasi umum jamoa hisobida birinchi o'rinni olib, birinchi, ikkinchi o'rin, bizlar uchinchi o'ringa ham tushmayapmiz hozir. Faqat 1-2 Rossiya bilan o'sha almashgan holda. Kattalarda mana ikkinchi o'rin, uchinchi o'rin, birinchi o'rin hali bo'lmadi, xudo xolasi niyatimiz bor. Mana men misol uchun 2014-yili O'zbekiston Milliy Karate Federatsiyasining rahbari bo'lganman. May oyida qabul qilganman federatsiyani. Lekin oktyabr oyida bizni Koreyaning Incheon shahrida Osiyo o'yinlari turgan. Men qabul qilganimda Karate Federatsiyasini bironta sportchilarimiz bir chet elga musobaqaga chiqmagan. Hech qanaqa tayyorgarlik yo'q. Lekin oldimizda bor yo'g'i 4 oy vaqt qolgan. O'shanda bizlar shu rejani ishlab chiqib, men ularni birinchi navbatda Ozarbayjonga, endi Ozarbayjon kuchli juda, o'sha yerga o'quv mashg'ulotiga jo'natdim. Terma jamoani o'quv mashg'ulotiga jo'natib, o'rda 15 kun o'quv mashg'ulotini o'tkazdim. Ularni musobaqasiga qatnashtirib, xatolarimizni ko'rib, olib kelib Toshkentga. Bir kundan berib yana bularni o'sha sport zalda o'quv mashg'ulotlarini o'tkazib, tayyorgarlik ko'rib, Incheongacha ketgan. Albatta, bunda bizlar o'sha tarixda bo'lmagan 3 ta medalni qilib kelganmiz. Nima uchun qilganmiz? Chunki har bitta sport turida to'g'ri yo'lga qo'yib, hech qachon bir sportchini aldab yoki bo'lmasam trenerni aldab yoki birontasiga bir noto'g'ri narsa bermay to'g'ri yo'nalish ko'rsatsangiz yanada hali sportimiz bundanda rivojlanadi. Bugungi kunda o'zingiz ko'rib turgan raqobatlarimiz kuchli. Ancha mana hozir oldingi safarlar 400 ta 500 ta musobaqalarda ishtirokchilar bo'lsa, hozirgi kunda 1100-1200 taga chiqib ketdi. O'zingiz uchun ham vaqt ajratasizmi? To'g'risini aytadigan bo'lsam, bo'sh vaqtim yo'q. Nimaga desangiz, yil taqvimini belgilagan holda har bitta musobaqalarni men oliy darajada, xoh u O'zbekiston chempionati bo'lsin, xoh bu bir chekka viloyatda o'tkazadigan turnirimiz bo'lsin, reyting janglari bo'lsin, har bitta musobaqadan kamida biz bir oyolni tayyorgarlik ko'ramiz. Bu musobaqamiz tugar-tugarmas, keyingi musobaqa ustidan ishlab ketamiz. Nimaga desangiz, agar bir yilda 2 ta yoki 3 ta musobaqa o'tkazib to'xtaydigan bo'lsangiz, bu federatsiya rivojlanmaydi. Sportchilarning ham nima uchun mana hozir soni oshib ketdi yoki nima uchun sportchilarimiz kuchayib ketdi? Chunki bir yilda men shu O'zbekiston chempionati, O'zbekiston kubogi turnirlar bilan 8 ta musobaqa o'tkazaman. Bu professional janglarimizdan tashqari. Undan tashqari jahon chempionati, jahon kubogi, Yevropa ochiq chempionatlariga, bu degani yil davomida bizlarda mashg'ulot
mashg'ulot, mashg'ulot, faqat O'zbekiston bayrog'ini ko'tarish va O'zbekistonni yuzaga yanada rivojlantirib ko'rsatish. Kelgan mehmonlarimiz mana bugungi kunda mana 2017-yilda Osiyo chempionati o'tkazganimizda oddiy sportchilar ko'rsangiz, jahon chempionlari kelib bizga rahmat aytib, bunaqa musobaqa biz ko'rmaganmiz. Bunaqa tashkiliy ish, bunaqa mehmondorchilik, bunaqa har bir nech narsadan qiynalmadik degan sportchilar gapini eshitish bu boshqacha. Trenerlar aytishi mumkin. Trenerlarga trenerlar biriktirasiz, qanaqadir e'tibor bo'lishi mumkin. Lekin sportchilar buni gapirdimi, demak biz qanaqadir maqsadga erishdik. Baxtiyor Mirzaqulov oilasi uchun, farzandlari uchun ham vaqt ajratadimi? Ha, endi farzandlarim uchun endi farzandlarim hozir katta bo'lib qolgan. Ha, shu endi ertaroq borganimda yoki boshqa shu sal bo'sh vaqtim bo'lib qolgan, ular bilan shug'ullanib, gaplashib anaq qilaman. Hech o'zingizga savol berganmisiz, qanday insonman deb? To'g'risini aytsam, men o'zimga hech qachon bunaqa savol bermaganman. Meni qanday insonligim, men yaxshiligim, yomonligim, men o'zim bilmayman. Buni o'sha yonimda yurganlar yoki bo'lmasam o'sha ish jarayonida xalqlar o'sha kim bilan men muloqotda bo'lsam, bulardan so'rash kerak. Bu bularda to'g'ri javob bo'ladi. Agar inson o'zini men yaxshiman desa, xato qilgan bo'ladi, yomonman desa ham xato qilgan bo'ladi. Baxtiyor yoshligida juda kam gap, lekin o'ta harakatchan. O'sha maktab davrida ham, o'sha maktab o'qish davrlarida ham yaxshi maktabda yaxshi o'qiganligi va sportga bo'lgan qiziqishi yuqori bo'lganligi sababli ham uni har doim o'sha maktabda o'qituvchilar uni maqtab, uni o'shanga ko'p shug'ullanishlarga e'tibor berib, maktab davrida faoliyati yaxshi bo'lgan. Shu 8-chi maktabning turli davrlarda yetishib chiqqan Baxtiyorjon doimo maktab tadbirlarida aktivlik ko'rsatadigan yigit edi. Ularning Baxtiyorjon o'sgan oila oddiy dehqon oilasi bo'lib, aka-ukalar, opa-singillar bu juda mehribon. Birinchi masala o'sha aka-ukalar o'rtasidagi do'stlik, inoqlikning bu natijasi. Chunki bizga berilgan tarbiya shunaqa bo'lgan. O'sha ota-onamiz tomonidan bizga yaxshi tarbiya berilganligi va bizlarni to'g'ri yo'lga boshlaganlik uchun ham bugungi kunda Baxtiyor mana katta yutuqlarga erishdi. Shular qatori Baxtiyorjon o'sdi, ulg'aydi. Hammamizning ishonchimizni qodandi va nihoyat ayniqsa uning yaxshi ko'rgan predmetlari ximiya, biologiya, fizika bo'lishi bilan birga fizkulturani jismoniy tarbiya sohalarini juda yaxshi ko'rardi. Maktabimizda futbol, voleybol va shunga o'xshagan kurash, milliy kurash juda ham yaxshi ko'rib, Rayon tumanimizda, oblastimizda bir necha bor musobaqalarda qatnashib, o'zining chaqqonligini, o'zining sport sevarligini, o'zining sog'lomligini namoyish qilgan. Sportga juda qiziqish katta edi yoshligidan. Futbol o'ynardi. Shu qo'yboq aytgan paytlarimiz ham shu to'pi o'zi bilan birga yurardi. Kurashlarga borardi, sovrinlar olib kelardi. Biz kelishini kutib o'tirardik. Bugun nima olib kelar ekan bugun akam deb kutib o'tirardik. Mirzaqul Baxtiyor do'stimiz bilan Surxondaryo viloyati Oltinsoy tumani 8-chi sinf maktabida 10 yil birga bir sinfda o'qib ta'lim olganmiz. 10 yil davomida Baxtiyor do'stimiz bilan haqiqatan bir sinfda o'qib, barcha o'yin qaroqlik, barcha bolalarcha bo'lgan xarakterlarimiz shakllangan haqiqatan ham. 91-yil maktab bitiradigan vaqtlarimizda bizning nimamizda, mahallamizda haqiqatan ham qo'l jangi san'ati bo'yicha, karate, taekwondo bo'yicha guruhlarimiz bor edi, shug'ullanadigan shular bo'yicha ham ta'sir olardi kechki darsdan kechki vaqtlarda. Baxtiyor chapani bolada deyishadi. Shu chapanilik sizga bir yomon holatlarni ham keltirib chiqarganmi? Demoqchimanki, kutmagan holatlarga ham olib kelib qo'yganmi? Mana shu chapaniligingiz. Men o'zimcha o'ylayman, meni shu yutug'im chapanilik bo'lsa kerak. Nimaga desangiz, shunaqa joylar bo'ladi. Bo'lgani. Shunaqa joylar bo'ladi. Albatta o'sha joyda chapanilik qilib bitta narsani kesish kerak. Agar kesmaydigan bo'lsangiz, o'sha narsa boshqalarga ham ta'sir qilib ketishi mumkin. Qaror qabul qilish kerak bo'lganda qaror qabul qilaman. Lekin degan joyi bor. Hech qachon faktsiz bir insonni xafa qilib qaror qilmayman.
oddiy bitta narsa, nonni yutmoqchi bo'lsangiz ham chaynashingiz kerak og'zingizda. Yutib olmaysiz, yutsangiz tomog'ingiz ortadi. Menga bir inson savol berdi. Yig'ilish o'tayotganda Baxtachorovich, siz nimadan mazza qilasiz dedi. Auditoriya to'lib turibdi. Qiziq savol bo'ldi men uchun. Lekin men uchun mazza qiladigan narsa, men uchun shu nima deydi, suyaklarimgacha bir mazza qiladigan narsa shu jahon chempionatlari chet elda, O'zbekistonda emas, chet elda g'alaba qozonib, O'zbekiston bayrog'ini ko'tarilib, O'zbekiston gimnini yangratgan vaqtida men bunaqadan mazza qiladigan narsa yo'q bu dunyoda deyman. Biz mana shu qo'l jangini olib aytadigan bo'lsam, sportchilarim ham, trenerlarim, hakamlarim ham xuddi qaysi davlatga borsa o'z uyida yurgandek bo'ladi. Nimaga deb savol bersangiz, bizning sportchilarimiz, bizning davlatimizning sportchilari juda kuchli. Tam beradi. Eng asosiysi bilasizmi, menga bitta savol beruvdi. O'g'limiz jahon chempioni, o'g'limiz 2 karra jahon chempioni, O'zbekiston chempioni. Nima qilib berasizlar sizlar? Ha, olimpiya sport turlarida qanaqadir institutga kirish boshqa narsa, lekin biz olimpiya sport turlariga kirmaganligimiz uchun, lekin huquq muhofaza organlar federatsiyasi bo'lguncha shu savol berilgan. Shu savolga ham yechim topdirdim. Rahbariyatga chiqdim, to'g'ri savol beryapti. O'g'li 2 karra O'zbekiston chempioni yoki 2 karra jahon chempioni, lekin bularga hech qanaq e'tibor berilmayapti. Ana shu asosida biz ishlab chiqib, bularni hozirgi kunda mana shu Ichki ishlar vazirligi, Davlat xavfsizlik xizmati, Milliy gvardiya, mudofa vazirliklari o'zlari ishga qabul qilyapti. Mana ota-onalar rozi bo'lishni boshladi. Mana prezidentimiz aytayapti-ku, xalqni rozi qilishimiz kerak. Mana o'zingizlaringiz guvohi bo'lyapsizlar, sportchilarimiz mukofot pullarini olyapti. Hamma narsasini o'zini mana juda ko'pchilik ancha sharoitini to'g'irlab oldi. Buni yashiradigan joyimiz yo'q. To'g'risini gapiradigan bo'lsa, mana ancha hozir bolalarimizda o'ziga ishonch paydo bo'ldi. Baxtiyor, qalbingizda ham qanaqadir yashirib qo'ygan sirlaringiz bormi? Lekin sirlarim yo'q, lekin niyatlarim juda katta, Xudo xohlasa xalqni xursandligi. Shunaqa bir narsa qilyapsizki, bu yerda 10 ming, 15 ming, 20 ming xalq xursand, ertasi kuni musobaqa tugashi bilan yana bir marta qilsalaringiz degan gaplarni eshitish, bu insonga bundan boshqa narsa kerak emas-da. Inson o'zini qilayotgan ishidan xalq xursand bo'lyapti. Shu butun sportchilar qolaversa O'zbekiston bayrog'i ko'tarilyapti. Xalq xursand bo'lgandan keyin, men nimadir qilyapman, lekin bundan to'xtashim kerak emas. Xalq yanada xursand bo'lishi kerak degan maqsadlar bor. Siz kechirimlimisiz? Juda ham kechirimliman. Hech qachon bir to'g'ri bitta aybim bor, o'sha jahlim tez chiqib ketib qoladi. Lekin jahldan tushganimda jahlni tushishim bilan o'sha kimni xafa qilgan bo'lsa, o'zim borib birinchi gaplashaman. Birinchi kechirim so'raysiz. O'zim borib gaplashaman. Olib hazillashib ish jarayonida bo'ladi yoki bo'lmasam jahlim chiqib ketdi. Agar ayib o'zimdan o'tgan bo'lsa, jahlim chiqqan vaqtida bo'lsa ham, endi bilmay gapirib qo'ygan bo'lsam, darrov kechirimim so'rayman. Chunki ayib o'zimda, nima uchun meni deb bu bitta inson xafa bo'lishi kerak. Siz ko'proq mag'lubiyatni yaxshi ko'rasizmi, g'alabanimi? Albatta g'alaban. Lekin mag'lubiyatsiz g'alaba ham kelmaydi-ku. Agar faqat mag'lubiyatni yaxshi ko'radigan bo'lsangiz, sportchi ham, inson ham o'sha narsaga o'rganib qoladi. Mana ko'p chet elga chiqqanimiz sportchilarimizga aytamiz, sir mag'lubiyat to'g'ri bu odamni ustida ishlashni olib keladi. Lekin bizlar shu ishlash jarayonida mag'lubiyatga uchramaslikni qilamiz. Lekin baribir buni xohlaysizmi yo'qmi, mag'lubiyat bo'ladi. Ana o'sha vaqtida o'sha qolgan sportchilarga dars bo'lish holida bu anaqalarni bizlar ish jarayonida olib boramiz. Maktabda yurganimda futbolni juda zo'r o'ynaganman. O'zi futbolist futbolchi bo'laman deb avtobiografiya anaqalari qilinganda yozganman. Futbolni zo'r o'ynaganman, to'g'ri rayon zborni komandasida o'ynaganman. Faqat menga futbolchi bo'lishimga qarshiliklar ko'p bo'lgan. Shu o'sha jarayonidan keyin karatega qiziqib, karate bilan shug'ullanib ketganman. Ota-onangiz, yaqinlaringiz qo'ya deyishgan paytlari ham bo'lganmi? Qo'y shu sportni deb. Bo'lgan. Sportda shu rahmatli dadam ko'p aytardi. Sen faqat futbol o'ynaysan. Chunki bizlar bir oddiy oila bo'lganmiz. Shu bu ozgina anaqa qilmaysanmi? Yordam bermaysanmi ozgina? Sen borasan quruq futbol o'ynaysan deb gapirgan joylari bo'lgan. Keyin bunda dada, men sportga qiziqaman, men sportchi bo'laman. Shu sport sohasidan ketaman deganimda, dadam o'qituvchilarim kelib meni dadamdan
futbolga emas, baxtiyorda bizlar qo'shimcha dars qilamiz yoki bo'lmasam bir uyimda ishim bor edi, iltimos deb olib ketgan holatlar faqat futbolda shu o'ynaganman. Buni dadam keyin bilib qo'ygan. Dadam menga shu qo'ygan joylari ham bo'lgan. Shu sen faqat qaptuqni orqasidan yugurasan, keyin yo'q. Shu sportga, shu institutga kirib, o'sha jarayonni yutuqlarimni ko'rib, bitta narsani dadam menga hozir esladim, bitta narsani aytib ketgan. O'g'lim, sen ertaga rahbar bo'lishing mumkin, katta inson bo'lishing mumkin yoki oddiy inson. Lekin bitta narsani esingdan chiqarma. Katta inson bo'lganingda senga butun o'sha qo'ling ostidagi shu 100tami, 200tami inson qarab turadi. Bu insonlar sen qayerga qarab yursan, shu yoqqa qarab yuradi. Birontasini dilini og'ritma. Kim oldinga kelsa, o'sha rahbar bo'lib qolsang, tingla, eshit. Shunday bo'lganki, sen ham o'sha oddiy inson bo'lib chiqqaningni unutma. Har bir inson ko'nglini og'ritma. O'sha nimaiki bo'lsa, qo'lingdan kelsa yordamingni qil, qo'lingdan kelmasa yaxshi maslahatingni ber deb urg'atgan. Mana bugungi kunda ozmi, ko'pmi qanaqadir bir yutuq bo'lgandir. Agar imkoniyat bo'lganda, siz kimga ta'zim qilgan bo'lardingiz birinchi navbatda? Birinchi navbatda ta'zim qiladigan insonlarim bitta deb aytib ayta olmayman. Albatta bu sportdagi murabbiylar. Bu inson juda ko'p meni shu tarbiyalagan. Mana bugungi kunda hozir shu sport sohasida yana ketyapti. Murabbiyimga men ta'zim qilgan bo'lardim. Chunki ko'p narsalar o'rgatgan, yoshligimizda trenirovka, mashg'ulot vaqtida xohlamay qolsak tushuntirgan. Buyuk sportchi bo'la olmadik-ku, lekin buyuk sportchilar tarbiyalashga qanaqadir hissamizni qo'shayotgandan bundan xursandman. Kelajakdagi rejalaringiz qanaqa, Baxtiyor? Maqsadim juda ko'p. Kelajakdagi maqsadim shu nima? Mana hozir bokschilarimiz, dzyudochilarimiz, olimpiya sportchilar juda ko'p anaqalariga men havas qilaman. Bilasizmi, nimaga havas qilaman? Chunki juda o'sha ishni olib borishi, sportchilarni tayyorlashi, sportchilarning vatan ruhida tayyorlanib, olimpiadada O'zbekiston bayrog'ini ko'tarish. Ana shunday narsalarni ko'rib, Xudo xolasa olimpiyaga kirib qolsa bizni sport turimiz ham endi Osiyo o'yinlarida rezultati qilib kelganman. Shu olimpiada sport turiga kirib qolsa-da, o'sha olimpiadada shu men shu ishlayotgan federatsiyadan kamida hech bo'lmaganda 2ta oltin bilan qaytish niyatim bor. Baxtiyor, biz sizning niyatlaringiz amalga oshishiga tilakdoshmiz. Va nasib qilsa, albatta mana shunday chempionlar safi yana ko'payganda suhbatlashamiz deb umid qilamiz. Mana hurmatli muxlis, bugun biz O'zbekiston qo'l jangi federatsiyasi raisi o'rinbosari Baxtiyor Mirzaqulov bilan sportdagi hayot haqida to'xtalib o'tdik. Balki siz ham mana shunday mutaxassis bo'larsiz. Faqat bu yo'lda tinimsiz izlanish va mehnat qilish kerakligini unutmang. Yulduzli oqshom ko'rsatuvida ko'rishguncha.